Hamma kuzatuvchilarimizga assalomu alaykum deymiz. Bugun Haval Olmazorda sizlar uchun klientdan горячий отзыв olamiz. Olayotganingizda test drive qilib olganmisiz yoki test drive qilganman. Mana shu salonda Haval Jolyonni 3-pozitsiyasini test drive qilib haydab ko'rib oldim. Uzoqroq safarga chiqqanimda orqa sidinalarni bolalarim uchun spalni qilib bergan paytlarimiz bo'ldi. Yotqizilgan, prям audio zo'r holda. 12,5 ming probeg yurishdi. Servisga kelishgan ekan. Nimalar bilan murojaat qildingiz? Servisga bir marta murojaat qildim. O'sha mashina haydalayotganiga 5-oy bo'lganda moy almashtirishga. Moy almashtirishga. Qancha rasxod qilyapti dedingiz trassada? Menimcha trassada 5,5 maksimum 6 litrgacha xarajat qilyapti. Chunki Termizga borib kelgan paytlarim bo'ldi. Shaharning ichida o'sha yigitlarimiz tushuntirganday, menimcha shu 10 litrga yaqin xarajat qilaman. 8, 9, 10 shunaqani atrofida qiladi, to'g'ri. Tavsiyam bilan o'zi 2 yoki 3 nafar dugonam ham oldi, Haval Jolyonni olishdi. Tavsiya qilaman, bemalol. Sizlar ham shu opa aytgandek, kim mashina olishni niyatida yoki tanlolmayotgan bo'lib turgan bo'lsa, shu Haval Olmazorga kelinglar, test drive'larimiz bor. Hamma mashinamizni haydab ko'rib, yoqqan mashinalar zo'r uslubiga olib chiqib ketasizlar, xudo xohlasa. Tanlovda adashmanglar.